Namangan hokimi bugundan prezident holatini tanqid qilgan mahallada yashashini aytdi. Shavkat Mirziyoyev 19 fevral kuni Namangan shahridagi Bunyodkor mahallasida bo'lgan va ichimlik suvi yo'q, ichki yo'llar yomon, atrof obodonlashtirilmagan hududdagi ahvolni tanqid ostiga olgandi. Namangan viloyat hokimi 20 fevraldan boshlab Namangan shahridagi Bunyodkor mahallasida istiqomat qilishini bildirdi. Shavkatjon Abdurazzoqov bu haqda mahalla aholisi bilan uchrashuvi davomida ma'lum qildi. Har kuni shu yerda sizlarga qo'shni bo'laman. Uyim mahalla idorasining ro'parasida joylashadi. Bugun shu yerga konteyner o'rnaydi va unga viloyat hokimining uyi deb yozib qo'yiladi, deydi Shavkatjon Abdurazzoqov. Viloyat hokimligi matbuot xizmatiga ko'ra, bugun erta tongdan ushbu mahallaga yuzlab ishchi xodim va hasharchilar jalb etilgan. Shaharning chekka hududida yerlarni tekislash, elektr tarmoqlari tortish, obodonlashtirish ishlari boshlangan. Uzoq yillar davomida foydalanishda bo'lgan chiqindixona yopiladigan, mahalla idorasi esa qayta quriladigan bo'lgan. Shuningdek, mahallaga toza ichimlik suvi keltiriladi. Bu yerda 3 gektar joyda kichik sanoat zonasi tashkil etamiz va kamida 10 ta korxona ochamiz. Buning ortidan 12 ming kishi yashaydigan mahallada 1000 nafar odam ishli bo'ladi, deydi viloyat hokimi. Mana, ikkovi ham mana. Ko'rasizmi? Eshikni oching. Xo'sh, may Ilichovka post. Mana, laborant xodimlarimiz. Eshikni ochasizmi yoki ochmaysizmi? Odam bilan gaplashishingiz kelmaydi. Menga o'zicha mana bu qarorni ko'rsatdi. 220 ming so'm bo'lgan ekanmish test. Mana. Mana. 140 ming so'mlik test. Mana bu menga qaror. Mana bu qaror emish. Opa, eshikni mana derazani ochib, men bilan gaplashasizmi yo'qmi? Gaplashmaysa, ismi familiyangiz nima sizda? Mana shu xodimimiz laborant ekan. Endi bilmadim, bu oldin nima ish qilgan, qayerda nima ish qilganini bilmayman. Mana bu xodimimiz, yana bitta xodimimiz. Mana eshikni o'qib turing. Mana shu ikkita xodimimiz, familiyangiz nima sizni? Sal qat turing. Men derazani ochib, men bilan gaplashasizmi yoki gaplashmaysizmi? Mana bu eshikni ochmasanglar, hozir lekin yomon bo'ladi. Mana bitta opamiz ketdi, aylab qochib ketdi. Mana. Siz laboratoriya xodimisiz-a? Siz laboratoriya xodimisiz? Siz hozir laborantkaman dedingiz-ku, men kassirman deyapsiz-ku. Nima uchun uch xil gapiryapsiz? Nima dedingiz hozir? O pulni kim olibdi? Siz olibsiz-ku mendan hozir 220 ming so'm pulni. Siz laborantmi yo kassirmisiz? Siz kassirmisiz yo laborantmi? Men sizga yana savol beraman. Siz men bilan sport qilmoqchimisiz? Men sizga oxirigacha olib boraman sportni. Shunday qilaman shu bugunni o'zida. Yo sizlarni qamataman, yo o'zim qamalaman. Tushundinglarmi? Ko'ramiz hozir qanday qilib sizlarni. Хорошо. Mana shu xodimimiz, mana ko'rib qo'yinglar. Ilichovka post ana shu. Uzr. Ilichovkami? Atamikin. Sirdaryo post. Mana pulni olib o'tiribdi 220 mingdan. Odam bilan gaplashishingiz kelmaydi daje. Assalomu alaykum. Nima videoga olyapsiz? Aka, men videoga olishga haqqim bor. Insoniyatga tahdid. Yer sayyorasiga 4 ta yirik muammo xavf solmoqda. 10 ming yil oldin yer sayyorasida atigi 5 million aholi yashagan. Ming yillar davomida dunyo aholisi juda keskin o'sib keldi va shu tarzda 19 asrga qadar davom etdi. Biroq tibbiyot, texnologiya va qishloq xo'jaligidagi rivojlanish natijasida 1800 yilga kelib dunyo aholisining soni 1 milliardga yetdi. Shundan so'ng yuz bergan ikki jahon urushi va ispan grippi pandemiyasi davridagi yo'qotishlarga qaramay, 1960 yilda yerliklar soni 3 milliarddan oshdi. Ko'rinib turibdiki, ushbu raqamlar faqat yuqoriga qarab o'smoqda. Oradan bor yo'g'i yana 60 yil o'tib, aholi soni 2.5 baravar ko'paydi. Ayni vaqtda yer yuzida 7 milliard 840 million inson yashamoqda va ushbu ko'rsatkich shiddat bilan o'sishni davom etyapti. BMTning bashoratiga ko'ra 2055 yilga kelib yer aholisi 10 milliardga yetadi. Aholi sonining tez sur'atlari bilan o'sishi kelajakda insoniyatning o'ziga xavf soladimi? Axir yer sayyorasidagi tabiiy resurslar cheklangan va tobora tugab bormoqda. Bu masalada qanday yechim bor? Ushbu savollar yuzasidan so'z yuritamiz. Yer yana qancha vaqt insoniyatga chidab bera olishi mumkinligi haqida so'z ochilishdan avval inson omili tufayli sayyora qanday holatga yetib kelgan va unda qancha resurs qolgani haqida fikr yuritib ko'raylik. O'rmonlarning yo'q qilinishi,
O'rmonlar kerak bo'lsa, nima ularsiz odam yashay olmaydimi? Gap shundaki o'rmonlar nafas olishimiz uchun kislorod ishlab chiqarishdan tashqari suvning yerga singib yo'q bo'lib ketishi hamda tuproqning eroziyaga uchrashidan himoya qiladi. Shu bilan birgalikda o'rmonlar qanchadan qancha o'simlik va hayvonot olami uchun boshpona bo'lib xizmat qiladi. National Geographic va Jahon Banki ma'lumotlariga ko'ra, 1950-yillardan beri daraxtlarning keng miqyosda kesilishi natijasida shu vaqtgacha dunyo o'rmonlarining 46% yo'q qilingan. The Guardian nashrining NASA ma'lumotlariga tayanib yozishicha, biror bir chora ko'rilmasa, shu ketishda 2100-yilga kelib, dunyoda umuman o'rmon qolmaydi. U vaqtgacha esa ko'plab davlatlarda insonlarning nafas olish a'zolari bilan bog'liq kasalliklar avj olib, dunyoda turli xil epidemiya va pandemiyalar hukm surayotgan bo'lishi mumkin. Suv taqchilligi. Suv yana qancha vaqtga yetadi? Inson tirikligi uchun keyingi eng muhim narsa suv. Yer sayyorasining 70%dan oshig'i suv bilan qoplangan bo'lsa-da, uning 2.5% iste'mol uchun yaroqli. Shundan atigi 0.3% daryo va dengizlar, aniqrog'i yer sathida joylashgan va inson undan emin-erkin foydalanib kelmoqda. Qolgan asosiy qismi esa yer ostidan va Antarktida muzliklari tarkibidan o'rin olgan. Uzoq xayoliy kelajak haqida so'z ochmaylik, chunki suv tanqisligi allaqachon global ko'rinish olib bo'lgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, bugun dunyo bo'yicha 785 million odam suvsizlikdan azob chekmoqda. Nafaqat Afrikaning qoloq davlatlari, balki rivojlangan mamlakatlarning ulkan megapolislarida ham suv muammosi o'tkirlashib bormoqda. Xususan Pekin, Mexiko shahri, Tokio va Jakarta kabi yirik shaharlarning har birida 10 milliondan 20 milliongacha aholi har kuni suv taqchilligi bilan yashashga majbur bo'lsa, Braziliyaning San-Paulusida har bir uy yer ostidan suv tortish uchun maxsus skvajina qurish kerak. Afrika davlatlarida esa suv uchun turli guruhlar o'rtasidagi to'qnashuvlar odatiy holdir. Suv taqchilligiga olib kelayotgan omillardan biri bu uning haddan tashqari ko'p ishlatilishi. Tahlillarga ko'ra, suv eng ko'p sarflanadigan soha qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish va irrigatsiya. The Guardianning ma'lumotlariga ko'ra, bir dona tuxum olish uchun 196 litr, 1 litr sut uchun esa 628 litr suv, 1 kilogram kartoshka yetishtirish uchun 287 litr suv sarflanadi. Bir tasavvur qiling. Bir dona non, 2 dona tuxum, 200 gram qovurilgan kartoshka va 1 stakan sutdan iborat nonushta uchun taxminan 10 ming litrga yaqin suv sarflanadi. Dunyoda 2021 yil boshidan beri 600 million litr suv sarflangan. Daniyaning Arthur universiteti tadqiqotlariga ko'ra, insoniyat suvdan shu tarzda foydalanishda davom etsa, 2040 yilga borib butun sayyora o'tkir suv tanqisligidan azob cheka boshlaydi. Allaqachon geografiya faniga Markaziy Osiyoda Orol fojiasi, Shimoliy Sharqiy Afrikada Nil o'limi kabi tushunchalar kirib kelgan. Xitoy sivilizatsiyasining o'chog'i bo'lgan sariq dunyoning qurib borishi 2000-yillardayoq muammoga aylanib ulgurgan. Sanoatlashgan davlatlarda neft va ko'mir energiyaning asosiy manbai hisoblanadi. Xususan AQShda ko'mir yoqish orqali mamlakatning 30% elektr energiyasi olinadi. Stanford universitetiga ko'ra, bugungi kunda dunyoda ishlab chiqarilayotgan 38% elektr energiyasi ko'mir yoqish hisobiga olinadi. Neftning inson hayotidagi o'rni esa undan ham yuqori. Yaxshilab nazar solsak, qora oltinni yoqilg'i sanoatidan tashqari qurilishda ham, oziq-ovqatda ham, kundalik ehtiyojda ishlatiladigan oshxona jihozlaridan tortib, kiyim-kechak tarkibida ham ko'rishimiz mumkin. Afsuski, ko'mir va neft ham cheklangan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, dunyo yiliga 36 trillion barrel neft ishlatadi. 1 barrel 159 litrga teng. Worldometers'ning ma'lumotlariga ko'ra, agar har yili shuncha miqdorda neft sarflansa, 47 yildan so'ng qora oltinning zaxiralari tugaydi. Bundan ham dahshatlirog'i, agar barcha neft zaxiralari yoqib yuborilsa, ekologiya qanday ahvolga keladi?
Ushbu savolga javob topish maqsadida AQSh, Germaniya va Britaniya olimlari NASA bilan o'zaro hamkorlikda tadqiqot o'tkazishgan. Natijalarga ko'ra, agar yer yuzidagi neft, gaz va ko'mirning barcha zaxirasi yoqib yuborilsa, havo harorati ko'tarilib, Antarktida va Grenlandiya muzliklari eriydi va suv sathi 100 metrdan ham balandroqqa ko'tariladi. Atmosferani esa chuqur va zaharli bug' qoplab oladi. U esa 1000 yilgacha tarqalmay turadi. Urbanizatsiya. Urbanizatsiya shaharlarning kengayishi. Bunga qishloq aholisining ish izlab yashash sharoitini yaxshilash maqsadida shaharlarga ko'chib o'tish sabab bo'lmoqda. BMTning ma'lumotlariga ko'ra, 1800-yilda dunyo aholisining atigi 2% shaharda yashagan bo'lsa, ayni vaqtda bu ko'rsatkich 55% ga to'g'ri keladi. 2050-yilga kelib esa dunyoning 70% aholisi shaharlarda yashay boshlaydi. Shahar aholisi qishloqdagilarga qaraganda ko'proq daromad qiladi. Ko'p daromad esa ko'proq xarajat va ko'proq iste'moldan darak beradi. Ko'proq suv, ko'proq elektr energiyasi, parvoz va sayohatlar, shaxsiy avtomobil, bularning barchasi yerda qolgan resurslarning sarflanishini tezlashtiradi. Shaharlar esa kundan kunga kengayib, uning aholisidagi ehtiyoj ham ortib bormoqda. Bunday farq nafaqat qishloq va shahar aholisining kundalik ehtiyojida, balki AQSh, Koreya, Yaponiya va rivojlangan Yevropa mamlakatlari bilan Afrikaning qoloq hamda endi-endi rivojlanayotgan davlatlar orasida ham kuzatiladi. Gap shundaki, rivojlangan davlatlarga tabiiyki aholining daromadi ham yuqori bo'ladi. Bu esa ko'proq xarajatga olib keladi. Shunchaki qo'sha-qo'sha avtomobil yoki basseynda suzmoqchi bo'lsa, albatta o'sha basseyn katta bir yaxtada. U yaxta esa qaysidir dengizda joylashgan bo'lishi kerak. Daromadning balandligi faqat ishtahaning ochilishiga olib keladi. Shvetsariyaning Global Footprint Network ilmiy-tahliliy markaziga ko'ra, ayni vaqtda yer yuzida mavjud bo'lgan 8 milliardga yaqin insonning har bir xitoylik kabi hayot kechirganda yer sayyorasi torlik qilgan bo'lar edi. Agar fransuzdek hayot kechirsa 2.5 ta, AQSh fuqarosidek yashasa 4 ta yer sayyorasi kerak bo'lar edi. Dubay aholisidek hayot kechirish uchun esa 5 ta yer ham kamlik qiladi. Xulosa qiladigan bo'lsak, kislorod ta'minotchisi hisoblangan o'rmonlarning yo'q bo'lib ketishiga 80 yil, ichimlik suvining tugashiga esa 19 yil va barcha energiya ta'minotini yoqib yuborib, dunyoni zaharli sharga aylantirish uchun yana 47 yil vaqt qolibdi. Kelajak avlodga yaxshi zamin qoldiraylik deb ekologlar jar solib yuradi-yu, lekin hozirgi avlodga ham allaqachon hech qancha vaqt qolmadi.